Shuning uchun bir yetim kelib sizdan biror narsani iltimos qilsa, biror narsaga muhtoj bo'lsa, aslo uni quruq qaytarishdan qo'rqing. Chunki siz bilmaysiz, qaysi narsada Alloh azza va jalla roziligi turibdi. Mumkin u bu bir burda nonni xohlaydi. Siz bermasangiz, shu mumkin shu bir burda nonda Alloh azza va jalla roziligi va jannat kaliti bordir. Shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadis aytadiki, "Xoyru baytil muslimin", musulmonlarning uyi ichida eng afzal uy yetim bor uy. Shunaqa yetimki, u uyda yaxshilik qilinadi yetimga. Musulmonlar ichida eng yomon uy sharr baytul muslimin, shunaqa bir uyki, u uyda yetim bor va u yetim u uyda yetim zulm ko'radi. Xohona liboslarda taxtiravonlarga 10 ta sunnat to'y bo'ladigan bolacha chiqib oldi. Bularning ismlari mana bu yerda mana yozilgan. O'qiyman: Diyorbek, Aslanbek, Jasurbek, Ozodbek, Javohirbek, hammasi beklar avlodidan da bular. Salohiddinjon, Samandarjon, Ruslanjon, Og'abek va Alisherjon farzandlarimiz. Qarsak chalib qo'yamiz to'y bolalarimizga. Tilak aytaylik. Uni o'sib voyaga yetganda xalqimizning dardiga, koriga yaraydigan mard o'g'lonlar bo'lib yetishsin. Omon bo'linglar, rahmat. Mana shu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadis aytadiki, ana va kafilul yetim fil jannati, men bilan va yetimni kafilligi olgan odam jannatda birgamiz deb turib, ikkita barmog'ini teng qiladi. Kafil, shu hadisda kafil, kafil degan ma'nosi nima? Shunaqa insonki, u odam yetimni o'z bo'yniga olgan. Yetimni hamma tasarrufotlarini, hamma fe'l-atvorlarini, hamma qiliqlarini, sho'xligini o'zining bo'yniga olgan. Undan chiqdi, yetimdan maqsad uni faqatgina pul berish emas, balki uni azoblarini tahammul qilishlik, ko'tarishlikdir. Alloh azza va jalla Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadiki hadisda, "Allohumma inni uharriju haqqad dhaifayn." Mana shuki, men odamlarga, musulmonlarga ikkita zaif insonning haqqini ogohlantiraman. Haqqul mar'a wal yatim, ayolning haqqi bilan yetimning haqqi. Boshqa hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadis aytadiki, "Kafilul yatim lahu aw li ghayri." Qaysi bir odam o'zini yetimini, qarindoshini, jiyanini yetimini yoki 7 yot begona yetimni qarasa, u bilan men jannatda birga bo'laman deb Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qo'lini ko'rsatadi. Undan chiqdi, islom din faqatgina namoz o'qish, roza tutish, hajga borish emas. Undan ham afzal narsa islom din odamlarga foyda keltirish. Siz qanchalik odamga foyda keltirsangiz, shuncha Alloh sizga foyda keltiradi. Siz qanchalik odamlarga yaxshilik qilsangiz, shunchalik Alloh azza va jalla sizga yaxshilik qiladi. Qaysi bergan? Yo'q, o'tkazdi. Bug'at. Yarasi yo'qmi, yarasi? Ammo qaysi? Yemo Amir Temur bo'lib ketdi. O'ng qo'l edi. Давай. Е, молодец. Булатты на. Алло, кимсің? Алло. Кімді кешілмеген? Сен кет, кімді кет? Диорбек. Диорбек. Ша қайсы жолмен тишонай? Тоқа қара. Бисмиллаһир рахманир рахим. Ярақта қайсы жол? Тоқа қарап киямыз. Мана, молодец. Молодец. Sen yakışla olasızlar ama kiski. Tuy bolanı. Mana. Tush qara, yo'q qudratingni. Aha. Nima chotkanda? Aha. Mana. O'. Mana. Davay. Nima deganingni? Mana shu
mana farzandlarimiz nasib bo'lsa yurtimizga zo'r xizmat qiladi-ku. Kuchli, polvonlar, boksyorlar, futbolistlar o'rib yetishsin. Bizlarni mana shu bayrog'imizni hamisha hilpiratib yursin. Yashang. Alloh bilan bizni yomon kunlardan asrasin. Hamisha sog' bo'lsin. Yaxshi, kuchli paxtalar. To'ylar muborak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ummatim sizlar hammamizni. Shu bo'llarda ham Allohim o'ylagan niyatlariga yetkazsin. Yaxshi niyatda ikki muborak qo'llardan omin yoshganda xonadoniga Alloh nurini, rahmatini yog'dirsin. Alloh. Shuning uchun bir yetim kelib sizdan biror narsani iltimos qilsa, biror narsaga muhtoj bo'lsa, aslo uni quruq qaytarishdan qo'rqing. Chunki siz bilmaysiz, qaysi narsada Alloh azza va jalla roziligi turibdi. Mumkin u bu bir burda nonni xohlaydi. Siz bermasangiz, shu mumkin shu bir burda nonda Alloh azza va jalla roziligi va jannat kaliti bordir. Shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadiki, "Xoyru baytil muslimin", musulmonlarning uyida ichida eng afzal uy yetim bor uy. Shunaqa yetimki, u uyda yaxshilik qilinadi yetimga. Musulmonlar ichida eng yomon uy sharr baytul muslimin, shunaqa bir uyki, u uyda yetim bor va u yetim u uyda yetim zulm ko'radi. Siz bir oyda kafelga kirasiz, benzin quyasiz, telefonga balans olasiz. Yetimga 150 so'm, 200 so'm ajratsangiz, hech yerisgan bo'lib qolmaydi. Bir kun bir sahobi kelib, "Ya Rasululloh, ashku qasvata qalbi. Ya Rasululloh, qabristonga bordim, namoz o'qidim, tahajjud o'qidim, zikr qildim, Qur'on o'qidim, lekin qalbim bag'ri tosh, yumshamayapti. Shunaqa bir amal o'rgatdingki, hattoki shuni qilsam qalbim yumshasin deganda Rasululloh fa'atimil yatim va msah ala ra'si. Yetimni boqqin, sochini silagin dedi. Siz yetimni sochini silasiz, qanaqa his tuyg'ularga botsin tasavvur ham qila olmaysiz. Siz yoshligingizni eslang. Sizni ota-enangiz, opa-dadangiz, buvangiz boshingiz silaganda qanaqa xursand bo'lar edingiz? Nimani his etardingiz? Men himoyachim bor deb his etardingiz. Undan chiqdi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam xolagan narsa faqatgina boshingiz shunday silab qo'yish emas, balki silaganda mehr, muhabbat bilan, shafqat ko'zi bilan men seni yaxshi ko'raman deb silashingiz kerak. Mana shu to'g'ri bo'ladi. Undan chiqdi agar siz qalbingiz yumshatib olasiz, yetimni boshingiz siling. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Imom Ahmad kelgan rivoyat qilgan hadis va u hadisda ozgina zaiflik bor deyishadi, lekin foydasi bor. Man masaha ra'sal yatim lam yamsahu illa lillah. Kim yetimni boshini silasa, silaganda ham faqat Allohning roziligi uchun siladi. Kana lahu bikulli sha'ratin marrat 'alayha yadu hasanat. Bosh qo'li tekin har bir sochiga ajrlar emas, ajrlar bo'ladi dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisdagi udnul yatim mink yetimni o'zing yaqin tut. Va latif, unga yaxshi muomala qiling. Va msahala ra'si, boshini silagin. Va at'imhu min ta'amik, o'zing yegan ovqatdan bergin. Oshib qolgan emas, o'zing yegan ovqatdan bergin. Va zalika yulinil qalb va yudrikul haja. Mana shu narsa kim qilsa, ana shu amallarni Rasululloh xabar berdi.
u odamning qalbi yumshaydi va uning hojatlari chiqadi. Qancha hojatlarimiz bor chiqmagan, qancha orzularimiz bor, havaslarimiz bor, niyatlarimiz bor amalga oshmagan. Agar shu narsalarni ro'yobga chiqishni xohlasangiz, ijobat bo'lishni xohlasangiz, yetimni topib boshini siling. Agar men kelib siz domla islomni haqida bir tushuncha bering desiz, men aytgan bo'lardim. Islom ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna muhammadar rasululloh va undan so'ng odamlarga foyda keltirish. Siz bu dunyoda odamlarga foyda keltirasiz, oxiratda islom sizga foyda keltiradi. Alloh azza va jalla Qur'onda inson surasida aytadiki, va yut'imuna at-ta'ama ala hubbihi. U yaxshi odamlar, abrorlar o'zi och qolsa ham, o'ziga ovqat kerak bo'lsa ham, ovqatni hammasi yaxshi ko'radi. O'ziga kerak bo'lsa ham, ular 3 toifa odamni boqadi, shularga beradi. Diqqat qiling. Va yut'imuna at-ta'ama ala hubbihi. Miskina va yatima va asira. Birinchi bo'lib miskinni zikr qildi Alloh, o'rtada yetimni zikr qildi, keyin asir qo'lga tushib qolgan asirni zikr qildi, plenni. Nima uchun Alloh azza va jalla bu joyda yetimni o'rtada zikr qildi deganda, birinchi miskinni zikr qilgan sababli miskinga nima kerak? Pul kerak. Mehr kerak emas, to'g'rimi? Asirga nima kerak? Pulis kerak emas, unga mehr kerak. Yetimga puliz ham kerak, mehriz ham kerak. Shuning uchun siz tasavvur qiling. Bugun vafot etdingiz. Orqangizda 3-ta 4-ta farzandlaringiz bor. Qabrda yotibsiz. Nimani orzu qilgan bo'lardingiz? Qanida meni oila bolachaqamni, farzandlarimni bir musulmon odam kelib, kiyindirib, yedirib, ichirib, mehr berib tarbiyalasa degan bo'lardingiz, to'g'rimi? Undan chiqdi bu mavzuning xulosasi yetimlar bizning birodarlarimizning farzandlari. Ular bizdan oldin qabrga kirib ketishdi. Kirganda ham, kirishdan oldin o'z farzandlariga, farzandlarini bizga ishonib tashlab ketdi. Undan chiqdi, biz ularga yaxshi tadbirida Kitob tuman 5-son mehribonlik uyi tarbiyalanuvchilari, viloyat bolalar uyi tarbiyalanuvchilari, Shahrisabz Kitob tuman imkoniyat cheklangan mana shunday bir aziz insonlarimiz ishtirok etishyapti. Azizlar, mana shu narsani mamnuniyat bilan ta'kidlashimiz mumkinki, har safar, har gal mana shunday xayriya tadbirlarini o'tkazishda qalblaridan mehr nuri yog'ilib turadigan oliy himmat homiylarimizning sa'yi harakatlari beqiyosdir. Biz o'z navbatda ana shunday insonlarga, ya'ni homiylarimizga Shahrisabz Kitob Yakkabog' hududiy bo'linmasi, Kitob tuman departamenti va Kitob tuman hokimiyati nomidan chin yurakdan minnatdorchilik izhor etamiz. Boshingiz omon bo'lsin, mehri daryo insonlar. Katta rahmat. Bugun ana shunday ajoyib tadbirda ana shunday fayzli davra tashkil etildi. Har tomondan ajoyib san'atkorlarimiz, dorbozlarimiz tashrif buyurib o'tirishdi. O'zingizlarning ichlaringdan qanday bir chiroyli raqslar bor, qo'shiqlar bor. Ularni hammasidan bugun davra davomida, kechamiz davomida bahramand bo'lamiz.